Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugungi she'rimizning nomini tinglagin Rabbim o'zing dardimni deb nomladim. E'tiborlaringiz uchun oldindan katta rahmat. Doston qilishga bo'lmas dardlarim meni, ota-onasiz qoldirding yoshlikdan meni, o'rgatib menga yaxshilab boru yo'qlikni, endi boshqa sinovlaringga bardoshim yetmaydi meni. Tinglagin Rabbim o'zing dardimni, nolinmayman farzandlari berding bir-biridan go'zal, berding molu dunyo bizga yetarli, ammo nechun yig'lamoqda bugun qalblarim meni. Tinglagin Rabbim o'zing meni dardimni, hali ko'pdir qiladigan ishim hayotda, bir qator uzrlarim bordir hali so'rashga, ko'pchilik dilin og'ritdim men ham yoshlikda. Tinglagin Rabbim o'zing meni dardimni, adashib kech qoldim juda ilm olishga, qani qaytadan bersa edi yoshligim meni, xalqimga bir nafi tegadigan odam bo'lib, har kuni ibodatda bo'lardim suygan Rabbimni. Tinglagin Rabbim o'zing dardimni. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.